Endi biz ishni boshlaymiz. Ana juda ajoyib ana. Bay. Qilib ana folga bergan qog'oz bilan o'rab oldik. Oradan 4 soat 10 minut vaqt o'tdi ana. Bo'ladigan masalliqlar, pripravadlar, qozon kabob. Mana shu spes priprava bo'razlar. Ichiga hammasi bor. Zira, koriander, hamma narsa ichiga bor ana. Shirin paprika. Tandir go'sht uchun eng kerakli bo'ladigan zira bu archa. Kimda archa masalan bo'lmasa agar, andaqa priprava bor, ana rozmarin, timyon degan priprava bor, ana shunaqa bo'ladi. Ana shuni olib qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bugun bizning menyuda qo'y qovurg'asidan duxovkada tandir go'sht juda mazali bo'ladi. Ana shu ana 2 kilo atrofida hozir yaxshilab marinad qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Like, podpiska bosishni unutmang. Birinchi navbatda ana shu qovurg'a ustidagi plyonkani snimat qilib olish kerak. Marinovka ichiga kirish uchun. Plyonka snimat qilingandan keyin azizlar, har bir qovurg'a o'rtasidan ana shuni kesib olamiz. Marinovka ichiga kirish uchun. Orqa tomoni mana shuni krest qilib kesib olish kerak. Birinchi navbatda tuz. Yaxshilab tuzni yedirish kerak. Qirg'ichdan o'tkazilgan sarimsoq yaxshilab surtib olamiz ustiga. Shirin paprika ustidan, chesnok ustidan yaxshilab sepib olamiz. Spes priprava, koriander, zira hamma narsa qo'shilgan. Shu ham tabga ko'ra. Eng kerakli zira bor, archa azizlar. Archa, timyon, rozmarin bo'lsangiz ham bo'ladi. Zira, kumin. Ozgina sepsangiz ham me'yorida bo'ladi. Bu tomoniga ham shu holatni takrorlaymiz azizlar. Tuz, chesnok, pripravalarni sepamiz yaxshilab. Paprika, shirin paprika sepib. Ko'rinishi juda ajoyib. Bay. Azizlar, ana qo'y qovurg'asini marinad qilib oldik. Kamiga 4-5 soat qo'yamiz buni muzdak joyga. Muzlatgichga yoki muzdak joyga qo'ysangiz ham bo'ladi. Ana shuni holatda hozir. Bizni kuzatib boring, like, podpiska bosishni unutmang. Oradan 4 soat vaqt o'tdi azizlar. Ana bizning qovurg'amiz tayyor. Ko'rinishini qarang, apetitno. Bay. Ko'rinishini qarang, ko'rinishini. Birinchi qavatda folga, ikkinchi qavatda pergamen qo'ydik. Yana ozgina qo'y go'shtimiz bor edi, buni ham marinad qildik ana. Xudo xolasa agar duo qilib o'tiring. Bizga bugun shedevr duxovkali tandir kabob chiqishini umid qilib qolamiz. Narsaga e'tibor bering, yog'li tomoni tashqariga bo'lish, ustiga bo'lish kerak. Nega deganga, issiqlik bilan yog' erib o'ziga tushadi. Apetitno. Ko'rinish juda mazali. Apetitno. Bay. Ustiga bir qavat pergamen va folga bir qavat. Chiroyli qilib ana folga pergamen qog'oz bilan o'rab oldik. Ana endi kamiga 3 soat, ko'pi bilan 4 soat duxovkaga 200-220 gradus duxovkada qizirilgan duxovkaga yuboramiz. Suvlari o'z joyida. Hil pishgan.